Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Yashnobod tumani Izzat ko'chasida joylashgan. Orientirimiz Aliyeva va Izzat ko'chasi chorrahasi bo'ldi. Uyimiz 9 qavatli novostroykaning 3-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 3 xona, 86 kvadrat metrdan iborat. Hosilaga kiravurishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kiravurish prixojamizda joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek, korobka holatida faqat mana shu 2 xonamizdan o'zi svobodniy planirovkada xolagalar bitta katta xona yoki o'rtadan bo'lib 2 xona qolsa ham bo'ladi. Bu xonamizdan bo'lsa balkonga ham chiqib ketsa bo'ladi. Bu yerda devorimizni ham bitta ko'rinishi ko'rib turganingizdek avtoturargohlari va bolalar maydonchalarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu novostroykamizdan devorlari pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Qavatlarimizning orasiga bo'lsa plita qo'yilgan. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma sharoitlar bor. Bu yerda kanalizatsiya turbalarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa gazni turbalari ham o'tgan. Mana shunaqa suvdan chiqqan malyar ish qolgan. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Ko'rib turganingizdek hamma xonalarimizga yorug'lik yetarli darajada kiradi. Mana shunaqa korobka holatidagi uy qidirayotganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimizdan atrofida barcha sharoitlar bor. Hozir aytib o'tganimdek, bu novostroykamizning o'zining bolalar maydonchalari va avtoturargohlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiring.